San mani qiyomatli do'stimsan. Manmas. Qanaqa bo'lasan, a? Manga qara. Hayotingda eng важный бой da yutqizding, bilyapsanmi shuni? Yig'laymi, e? Зато zo'r бой bo'ldi. E, qancha mehnat qilding shu darajaga kelishga? E, ana qara. San yonimda bo'lsang bo'ldi. Man uncha munchaga sinib qolmayman. Zamonlarda ko'p sinovni birga ko'rdik. Yirtiq Butun umr yig'ib terganing mana hozir mana shu olov ichida yonyapti. Nima qilay? Siqilaymi? Nimadir o'zgaradimi? Foydasi bo'ladimi siqilsam? Ey, yaxshi bo'ladi ham. San yonimda bo'lsang bo'ldi, o'rtoq. Voy. Voy. Moshina ham ket. E, oyog'im bor, зато, e. San haqiqatdan bor, g'alati odamsan, o'rtoq. Ovqatlanaylik, qorning ochib ketdi rosa. Shu paytda tomog'ingdan ovqat o'tayotganiga. Nima qilay, e? Ketdi, ketdi. Nima siqilishim kerakmi endi shuni orqasidan? Telefoning berdi. Счёт im ochiq qoldi. Kuning shu telefonga qolibdi-da, og'ayni. Sinibsan lekin. Man qilib ol, hozir paynet qilib beraman senga. Ya o'rtoq, san yonimda ekansan. Man hali beri sinib qolmayman. Xotinga telefon qilaychi. Qorni ham ochib ketgandir. Qo'rg'onimsan. Yaxshiligim orttiradigan suyanchimsan. Labbay, jonim. Do'stim, do'stim. Endi rostdan sindim.